Assalamu alaykum hurmatli do'stlar. Men hozir chiqib magazindan nima olgan headphone quloqqa eshitiladigan quloq bilan gapiradigan nimani oldim. Chunki ovoz yaxshi emas deyapti. Akela boshqa joydan qilyapman tashqaridan. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 larning etimologiyasini chiqaramiz. Chunki birdan 10 gacha hammasini chiqarganman. Bir nima, ikki nima, uch nima, to'rt, besh hammasini chiqarganman. 10 va 1 o'sha bitta chiziq i odamni olgan chaqta olingan bitta chiziq odamni shakli bu birni bildiradi degan. O'shancha i degani bu odam degani bir i degani o'qiladi latin alifbosida i hatto kirilchada boshqa tillarda ham lekin uni i deb talaffuz qiladi. Inglizlar nima uchunligini aytganman. Yani, demak bitta chiziq. I bitta chiziq bo'lsa, ich chaqda olingan bo'lsa, Xitoy tilida ham bitta chiziq o'sha i bir. Endi o'sha i ni biz oldiga b qo'yamiz, bo'lmoq, oxirida r amalga oshirmoq bir bo'ladi. Bular tushuntirib, to'g'ri masalan. Endi 10 ni olaylik. 10 demak, u pasayish ni emas. Pasaymaydi, ya'ni bizning barmog'imiz 10 ta bo'lsa, eng katta son hech qaysidan past emas. U past, любой boshqa sondan undan keyingi sondan kamda, masalan 9 10 dan 7, 8, 3, 4, dan va hokazo. Demak, 10 degani hech qaysidan kam emas. Eng kattasi deganida, endi imkon orqali ifodalash mumkin. Demak, bundan chiqdi, 10 degani kam emas. 10 ta barmog'ingizdagi eng katta son 10 ekan. Tamom vasalom. U 10 dan ko'p ma'nolar chiqadi. Past emas degan, chunki u son emas. O'zi past emas degani xolos emas ma'nosi. Demak, barmoq sanoqni siz kontekstida gapiradigan bo'lsangiz, hozirgi 10 ta son chiqadi. Lekin 10 eng past emas degani baland degani. Agar shunaqa bo'ladigan bo'lsa, qon bo'lsa, qotadi 10 ga eng baland joyga, baland joyga o'sha burgutlar ham, qushlar ham daraxt tepasiga balandga 10 ga, ya'ni q bo'ladi, qotadi qon. Qush qondi deysiz-ku. Endi qani juda yaxshi bilasiz, q o'sha odam atoqi tiqilgandagi qotib qolishi, o'shaning uchun quluf deydi ingliz tilida, zamokdagi q tiq o'sha q degani, quluf qotdi, qopladi, bekitib qo'yadi, ustini yopadi. Demak, bu narsa q tushunali. Shunday bo'ladigan bo'lsa, agar ul bo'ladigan bo'lsa, ul suvni chuqur joyda mana yomg'irda chuqurga qarab oqardi, chuqurda to'planib qoladi, yonida qarasangiz u, tepasida qarasangiz u. O'shancha kecha haligi nimani aytdim-ku? Kecha nimani aytdim? Suvenir deganda S O U bilan yoziladi-ku suv. Suv o'zi suv fransuz tilida o'sha suv suvenir degani suvni doim ir qilib, ya'ni olib yuruvchi narsa suvenir bo'ladi. Ya'ni suvni qo'lingizga olasiz-ku, ichasiz, yana chanqaysiz. Yana suvni bo'yiga borishingiz kerakmi? Yo'q, biror narsaga solib yurishingiz mumkin, ir bo'lishingiz mumkin siz bilan o'zingiz bilan birga. Demak, o'sha narsa idish, chashka, suvenir dedim. Chashka nima endi? Ch kichkina yoki barmoq. Ash, demak, ash degani harakatlanadi degani. A, o'sha makondagi tana bu harakatni bildiradi. Ash, haligi men nimani suvdan tashqari daraxtni ko'chishini ham aytdim-ku. Misol uchun daraxtdan ul bo'ladi, joyida turadi, tul bo'ladi, qo'zg'almaydi. Suvga o'xshab, suv chuqurga to'planib qolgandek, mana suvlar chuqurga to'planib qolgan. Demak, u qachon tarqaladi? U yongandan keyin kulga aylanadi-ku. Ya'ni ul bo'lishini inkori, ul qo'zg'almasligi inkori kul bo'ladi dedim. Demak, u o'shanda nima bo'ladi? O'shanda a bo'ladi. Nima sh tana mana shu daraxt tanasi a bo'ladi, ash bo'ladi. Ash bo'ladi. Qo'zg'aladi-da, kul yuraveradi, uchib ham yuraveradi, siljiydi ham. Endi qarang, o'shancha ash dedim haligi kuldon deb. Kul bilan ashni ma'nosi bir bo'lyapti. Ya'ni qo'zg'almasligi inkori bo'lyapti. Tamom masalan. Endi ash yuraydigan bo'ladigan bo'lsa, yoki tarqalaydigan bo'lsa, kul tarqaladi-ku, yoyiladi, ketadi. Daraxt tarqalmaydi ham, yoyilmaydi ham. Demak, unday bo'ladigan bo'lsa juda ham qiziq. Cash nima unda? Cash yoki cash, har xil talaffuz qilinadi. Cash bu naqd pul degani.
Nahbuldi kash degan demak ashni inkor qiladi endi. Yoyilishni inkor qiladi. Masalan mol mulklaringiz har yerga tarqalib ketgan bo'lsa, siz uni sotib turib to'plab olishingiz mumkin. Ya'ni ash va sochilib yotgan masalan Alisher Usmonov puli Germaniyada, yana Fransiyada, Dubayda bir joylarda bo'lsa, u nimaga tushib qolgan bo'lsa, sanksiyaga tushib qolgan bo'lsa, prezident Mirziyoyev boratsa uni iltimos endi bizga investitsiya qilmoqchi bu deydi. Keyin misol uchun qo'yib yuboradigan bo'lsa hammasini O'zbekistonga to'plasa yoki bitta shotga to'plasa cash bo'ladi. Ya'ni naqd bo'ladi. Tushunarlimi? U siymat qilsa hamma joydan yoki mol mulklari hamma joyda hammasini sotsa, yaxta paxtalarini sotsa, cho'ntagiga sotsa yoki bitta bankaga, bitta seyfga sotsa, yig'ib olsa, u ashni inkor qiladi, cash bo'ladi. Mana gap bu yerda. A unda naqd nima? Naqd degani na o'sha na naqd menda hozir qani nima qilay aq ko'chmas deganida n aq ya'ni ko'chmasdi emas deganida d tana ya'ni masalan qabrda q a nima harakatdan to'xtash a harakat bu q harakatdan to'xtash harakatdan to'xtash bilan bir bo'ladigan joy bo'laydigan joy amalga oshadiku qabr bo'ladi yoki o'raga bitta odamni qo'yilishi ana g bitta galovaku har bitta odam nech boshli hayvon nech boshlidi boshi orqali sanaladi chunki har bitta jonivorni boshi bitta bo'ladi go'r o'rga qo'yilgan bosh go'r bo'ladi tamom endi mana chalg'ib ketib qoldik yana q demak uldi ulda qotsa agar ul bo'yicha mana suv mana dumaloq joyda to'plangan mana mana ko'ryapsizlarmi chuqur joyda to'plangan ko'ryapsizlarmi ul bo'lgan o'sha ul agar mustahkam qotib qolsa o'sha yerda qimirlamaydi qul bo'ladi qul bo'ladi demak ul to'xtagani qul o'shani qotishi ul holatida endi qo'zg'olmas bo'lib qolishida mana ko'ryapsizlarmi q qo'zg'olmas bilan bog'liq q ko'ryapsizlarmi endi qaranglar qotish qo'zg'olmas qulf ko'ryapsizlarmi endi qul agar qul bo'lsa o'sha qo'zg'almas bo'lib turib ay ko'rishku ko'zdan olingan ay ay ko'rish bo'ladigan bo'lsa qo'zg'almasdan turib biron joyda kuzata olsangiz yurmasdan aylanib masalan mana shu territoriyani qo'riqlayapsiz yo o'sha shaharni yo garnizonni tepaga vishka qilib bersa armiyadada vishkalar borku avtomat bilan turadi u qul ay o'sha vishkadan siz qimirlamaysiz qul bo'lib ya'ni ul bo'lasiz va u yerda qotasiz o'sha necha soat sizda naryad bo'lsa yangi naryad kelishini almashtirmagancha qul ay ya'ni ko'rishga qulay joyingizda qotib turib ko'raverasiz degani tamom masalan qulay degani endi ma'qul nima degani mana bu qiziq undan ham qiziq ko'chmanchilar doim el bo'lgan ko'chmanchi xalqi bu yahudiylar turkiylar umuman ilmli xalqlar bu ko'chmanchilik tufayli ilm qayerdan keladi musofir bo'lmasang musulmon bo'lmaysan deydi ya'ni ko'chib yurgan odam ilmli bo'ladi mana shu o'zbekistonda qotib qolgan deputatlar sherzodxon qudratxo'jayevlar hattoki bayroqni amerikada hamma joyda bayroq deb aldaydiku chunki ko'rmaganda u yaponiyaga bordi avtobusni ichida siyosatchini bolasi siyosatchi bo'ladida kosib bo'larmidi kosib bolasi siyosatchi bo'larmidi deyapti bu tabaqalash bu na kapitalistik g'oyaga na sotsialistik na diniy g'oyaga to'g'ri keladi ya'ni bular haligi hindistondagi nima deydi kasta rejimni propagandistlari ya'ni biz oliy tabaqamiz xalq bu xalq hech narsadan umid qilmasin siyosatchi bo'lishdan umid qilmasin siyosatchilarni bolalari bilan narkoman bolalar hamma yo'q yetarli tagida Lexus har kuni bittadan qizlarni zo'rlaydi ana shular bizni siyosatchimiz bo'ladi biz boshqaradi deydi erta uni otasi ham siyosatchi hisoblanadi bobosi ham kalamish siyosatchi emas sherzod o'zi ham siyosiy na jurnalist men buni isbotlab qo'ydim 2×2=4 qilib endi mendan keyin Jahongir Muhammad вообще boblab joyiga qo'yib qo'ydi bular chunki menikini ko'rgan bo'lsa ham ko'rmagan bo'lsa ham farqi yo'q lekin meni kommentlarimni yopgan yopmaganini sizlar tekshiringlar dedim tekshirib menga hozir komment yozib yuboringlar chunki men qo'ymayman bularni oxirigacha bu soxtalikka qarshi kurashamizda birinchi o'rinda chunki sizlarni chalg'itayotgan komandalarni biz fosh qilmasak sizlar o'sha orqasidan ergashib yuraverasizlar xalqni biz oldin
bu axborot mafiyasini fosh qilsa keyin biz muvaffaqiyatga erishamiz. Axborot xoinlarini birinchi o'rinda nima qilish kerak? Ya'ni axborot xoinligi eng yomon xoinlik. Axborot xoinligiga qarshi kurashishimiz kerak biz. Bizni boshqaradigan narsa bizdagi axborot. Bizni majburlamaydi hech kim. Lekin biz o'zimiz qaror qilamiz shu qul bo'lishga yoki bo'lmasa quloq solishga, sabr qilishga, aldanishga. Chunki biz ishongan soxta muxolifatlar bizni aldaydi. Uni qayerdan qanday fosh qilish mumkin? Mahmudjon Qo'chqorovni kommentlarini yopish orqali fosh qilish mumkin. Mana juda ham oson yo'l. Savol bersalar sizlarda ham yopadi. Mahmudjon Qo'chqorov deysam men qo'rqardi. Xuddi haligi nimadan qo'rqqanday, ajinadan qo'rqqanday qo'rqardi olimlarning nomidan bular. Demak, mana 6-taga tushib qoldi. Jahongir Muhammad desam darrov kamayib ketdi. Uzi nimalar ishlab ketdi. U ogohlantirilganda 4-taga tushdi mana. Mana 4-taga tushdi. 6-ta. Davom ettiramiz. Demak, ma degani beradi qul. O'sha bir joyda qo'zg'almas holatni beradigan qul, ya'ni ko'chmasilar bor bir joyga o'rnashib qolsa, o'sha yer ma'qul bo'ladi. Suv ham bor, hayvonlar ham bor, yeri ham yaxshi. O'sha yer ma beradi qul. Madina nimani beradi? Ma beradi din, a joy. Madina degan. Ma'qul nima? Ma beradi qul, ya'ni joylashdi, suv qo'zg'almas bo'lib qoladi, qotib o'shanday qul bo'lish, o'sha yerda qo'zg'almay qolishdi. Berar ekan, ma'qul ekan. Juda ham qiziq. Ma'qul, qulay, qul, ul va hokazo. Davayte endi sanashni davom ettiraylik. 10 tushunarli, 10 bo'lsa, tushunarli bo'lsa, desetni ham chiqardim, tenni ham chiqardim. T esa barmoqlar bo'lsa, 10 ta barmoq, o'shandan ketmaydi, dalish ketmaydi. E ketadi, N ketmaydi. Ten degani ingliz tilida, ya'ni barmoq sonini oxiri degani. Undan keyin e bo'lmaydi, tamom masalan. Oxirgi soni bu ten, barmoqni t barmoqni. O'shani e bo'lishini, n tugashi ten bo'ladi. Rus tilidagi ten bu barmoq emas, daraxt ham. O'z daraxtdan olingan t deb sanaladi. Daraxtdan ketmaydigan narsa ten bo'ladi, uni soyasi bo'ladi. Unda den nima? Tanadan d tanaku ma'no. Tanadan ketmasligi soya bo'lib turishi bu den bo'ladi. Qachon soya bo'ladi? Quyosh chiqib turganda yorug' bo'lgan. Den degani o'zi quyosh yorug' bergan paytini aytiladi. Kunduzi degani emas aslida. Demak, den ten tushunarli. Demak, o'n tushunarli. Da ham shunaqa. Da tana. Ya'ni da to'lganku, din, dono, oydindagi din. Mukammal to'lgan tug'ishdan oldingi holat. Mam havoni d deydi. Oydin ham qachon o'sha yangi oy chiqishdan oldingi. Nimaga maliki yomiddin din demak yom kun bo'lsa din qiyomat kuni ya'ni to'ldi degani, bitdi degani. Demak dah degani d bitdi yakuniga yetdi. A nima edi? Harakat nima? H nima? Qo'l. Qo'lingizdagi barmoqni sanog'i oxiriga yetdi dah degani. Tamom masalan. Desiyat ham shunaqa. D o'sha to'ldi S. S esingdami deysiz, sizda bor narsada. E tashavvuriydigan narsangiz S sizdan ketmaydigan narsa. Bu barmoqlaringiz deys. Yat. Ya demak harakat harakatni nihoyasi demak T barmoqlaringiz deset degani. Tamom bo'lsin. D tanangizda S saqlangan, ya'ni o'zingizda saqlangan tashavvur bersiz-ku uni. Boshqa tilarni tashavvurga suyaylardi. U barmoqni shunaqa demaysiz, baret qiladi-ku har doim. O'shaning uchun barmoq. Nimaga barmoq? Chunki bar bo'ladi doim. Narsani tashiysiz, lekin hech qachon uni birovga bermaysiz. Bar moq degani har doim degani. Biror narsani tashiysiz vaqtincha. Masalan, telefonni tashiysiz, nonni, suvni tashiysiz. Uni berasiz, qo'lingiz bo'shaydi, lekin barmoqdan bo'shamaydi-ku, uni baret qilib yuraverasiz, bar qilib. Olib barib yuraverasiz. Tushunarlimi? Barmoq, moq doim. O'shaning uchun o'zbek grammatikasida moq doim degani. O'tgan zamon ham, hozirgi zamon ham, kelasi zamon ham o'shandan yasaladi, chunki universal, har doim degani. Demak, barmoq nima bilan bog'liq hamma sanoq sistemasi, ingliz tilidan boshqalar любой tilda. Demak, shunday bo'ladigan bo'lsa,
Kulak sallaya, bu her bir çıkışımdan onlar bir disertasyon yoklaşmıyor. Bugün de hakiki ilim kılışmıyor. Ana Şükrat, Şükrat olsa sohtalardı, akademiklerini uğraştılar. Benden kıyım bundan ilim kılmıyordu. Mahmucan Koç Kortan'ın til ilimini kılış kıyın. Çünkü ben hemen açık yaşadım. Kutlu sanat sistemini açık yaşadığında onu son üstü demek iş kılışız mı? Son şeklini uzgartırsınız. Demek Mahmucan Koç Kortan açık yaşadığında ayası boyunca adamlar indi. İlim kıl olmaydı. Disertasyalar yoklaşmak mümkün, akademikler buluşmak mümkün. Yani unvan kılış mümkün bundan. Nobeller alış mümkün. Disertasyalar yoklaşmak mümkün. Lekin ilim kılmaydı. Alımlar çıkış mümkün. Onu yapma alım dedik ki bari bırak. Tem böyle az hemen soktu bu peki. Yani akademikler, PhD'ler çıkış mümkün. Yüzler, minler. Lekin alım endi ilim çıkmaydı. İlimde Mahmucan Koçkarov verdi. Bu asası ključevoy yani rasyonal mağzı uca anıq nömanın nazariyanın talimatı. Ona mata mama hava olma daraxtı ilan su. Manaşına şakillen yani. Ular da ona mata mama havanın orasındaki tabi tizimli tekrarlanışı tavuşları kadiro kaklen yani. Bunda tavuş yani morfologiya fonetika, fonologiya şekil, morfoloji, sintaksis, bazı morfolojinin leksiyoloji yani diğerleri farklı yok. Demek bu şekil ve mana, semantika ve pragmatika. Manaş şöyle Allah'a kategoriler, parametreler, funksiyeler, kesişken cevabı bu til bunlar. Tamam aslında. Bundan başka hiç kanaka ilim kubumaydı. Fakat bundan kumayeler kılış mümkün, bundan Nobel'ler alış mümkün. Bundan disertasyalar yoklaşmış mümkün. Her bir çıkışımda onlar disertasyalar eğer bunu işireydiğen olsa en zor kuşlu her bir çıkışımda onlar disertasyalar yoklaşmış mümkün. Sizlere garanti veririm. Daha şimdi hazır ondan yüzgeçe sağlık sistemi Özbekçesini çıkaralım. Şimdi kogallarını çıkaralım. Hazır bir sekund. Üyeliğimde partner koyayım. Demek dostlar. 10 şunerli pes emesli yani. Eğer şunu böyle degen basa, onda 20'ni mi? 20 degeni... İrlerdi, yani ir çıkan nesiller var ki, hani şiirem tenayizden çıkan nesiller ki, şey tenayizden ir bugün. Çıkan nesillerdi, ne kılasıken? İr bugün nesillerdi, yığasıken. Ne kadar yığır? İtti yığırış, yığırdı, ip yığırdı degenim, ittim de, bitti tağlaki atrafında uğrap toplayız ki, bitti uzun kılıp. Demek yığırma degeni yığırma. Ne mani yığırardı? İrlerde yığırdı. İrler ne mi? Kendi işliklerdeki barmaklar. Kaysi barmaklar? Kol izdi ve ayağı izdi barmaklar. Onu yığırsanız ne bulardı? Yığırma bulardı. Vav, kızı bu. Şimdi onda öt tiz ne mi? Öt pes etir degeni. Öt pes egen otam. Ya ki ot yongende dakatta da rastı pes eşiyem. Yok bir joydan sakrab o'tib Boeing'da T balandligimiz u pasaygan. Pasayish degani T. Demak T barmoq ham, demak barmoqni pasaygan qismi nima? 3 ta barmoqingiz. O. T. Bunday qarang, qo'lingizda O qilingda, qo'lingizni O qiling. T barmoqlaringizni pastga qarating. Eng pasti nechta bo'ladi? 3 ta bo'ladi. 3 ta o'rtadagi 3 ta bo'ladi. Ana shu o'rtadagi 3 tasi O T bo'ladi. Past bo'lgan tur bilan qabul qilinganlari ham bor. Hal 4 4 deganlarni aytdim-ku, yoki ko'tarsangiz eng baland bo'lganlari ham unda 4 dedim-ku, chi barmoqda or bo'lgan. Demak, 3 3 eng ba'zilar aytadi, yo'q, mana 3 tasi asosan past bo'ladi, eng uzuni jimjiloq, ancha boshqalarga nisbatan kaltadir. Ha, bo'pti, shunaqa deylik. O T pasaygan barmoqingizda I ni izi bor. Barmoqlarda izi bor har bittasida. Yani barmoq sistemasi yani i bo'lishi to'lig'i 10 tadan. Har bittasida t-larning izi bor. T-larning izi bor degani natijasi bor. Har bittasiga 10 dan ilasagan, uchalasiga. Uchalasiga 10 dan d nima qilsangiz, ilsangiz 30 bo'lar ekan. Unda 40 nima bo'ladi? 40 ir bo'lganlar bor-ku. Ir bo'lganlar o'sha parallel 4 ta barmoq.
o'shani qotganing ir bo'lganlarida ham iq bo'ladi. Ellik nima bo'lar unda? El bo'lgani yoyilgani degani. El nima bo'ladi? Ko'chmanchi degani. E boribdir l joylashadi. Bunda barmog'ingizni ochib yuborsangiz el bo'ladi. Demak, yoyilgan, nima qilgan, nimali panch bo'lganda el bo'ladi yoki yoyiladi degani. Ko'chadi, tarqaladi degani. Tarqatsangiz bu 5 ta son bo'ladi. O'shanda joylashsa l joylashku ik ik degani ik degani bitta i'ni kesish, ko'paytirish, rivojlantirish degani. Endi har birtasiga o'nlarda, ellarga, ya'ni beshal barmog'ingizga ko'paytirib chiqasiz. Har birtasiga bitta, o'zi ular yig'indisi 50 bo'ladi. Endi 60 bor, bundan buyog'i uje 6 ga 6 m ish, m ega ichida ş tanashi to'lig'i boshdan oxirigacha ilonning boshidan dumidagi shalqildoqlar. Demak, to'liq barmoqlaringiz 10 ta. 6 ga demak, sistemalarni har birtasi 50 chiqasi 60, 7 ga m ish, m bor ega egallaydi oladida qo'liga. I shini, i bu o'sha davriylik period ş o'sha to'liq. To'liq davriylik bu bu ish faqat ichki emas, patok uzun davomiylikni ham bildiradi-ku. Demak 60 70 degani tushunali hammasida ish o'sha sonlarga 6 ga 7 ga i o'sha davrni qo'yib boraveradi. Endi son ham xuddi bitta davr. Son degani o'sha tartib on unda son degani onlik sanoq sistemasi. 8 ga o'sha to'liq sistema. Boshqacha nomlangan xolos. Ishni o'rniga son degan. 90 da ham shunaqa 9 ga 10. Endi 100 nima? Bu juda ham qiziq endi. 100 100 yig'iladi, yu yig'iladi-ku. Yu yu yig'iladi izi. Demak, o'zini izi o'ziga yig'iladi. 10 da izi 10 ga har birtasiga yig'iladi. 100 tamom masalan. Unda betimizni litsoni 100 deydi. Nima degani degani? Unda endi ye u bu o'sha suvni yig'ilishi bor-ku, oqishi. Uga qarab oqadi-ku. O'sha yuni izi yerda izi bo'lmaydi ko'z yoshingiz. O'sha betingizda bo'ladi. Betingizda izi qoladi. O'sha ye uni, ya'ni oqayotgan suvni izi yuzingiz bo'ladi. A unda betni o'zi nima? Bo'ladi, boshlanadi et, ya'ni go'shtli joyingiz. Tamom masalan. A litso ham shunaqa. Litso degani so ta o'sha vertikal odamni bo'yi, vertikal degan ma'noda s o'sha soy, suv degandagi o'sha oqayotgan suvni nima ramzi? O bo'ladi, litso, tamom masalan. Demak, 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100 da chiqardim. Endi boshqa tillarda ham lubo'yda chiqarishimiz mumkin, do'stlar. Bo'ldi, qisqa sizlar menga eng muhimi, men bu videoni 3-chi marta video qilishimiz sababi 2-chi videoni davomiydi, ya'ni men qo'ydim kommentlar Jahongir Muhammadga. Chunki biz eng muhim muxolifatni halol ekanligini aniqlashimiz kerak. Agar Jahongir Muhammad halol bo'lsa, meni kommentlarim ko'rinadi. Chunki u ular uchun, jurnalistlar uchun halollik degani bu obyektivlik-ku. Fikrdan qo'rqmaslik degani. Men haqoratlayotganim yo'q, boshqa gap qilayotganim. Aynan mavzu bo'yicha yozdim-ku. Agar shunda ham ko'rinmayotgan bo'lsa, demak, Jahongir Muhammadga ishonish uje aldanish degani. Bu Mahmudjon Qo'chqorov 2 kere 2 tur qilib do'stiga chiqarib qo'ydi. Endi undan tashqari ana Azon TV'ni Kamoliddinni ko'rsatdi. Ana Alisher Qodirov, bular ham endi zvezdalar, axborot mafiyasining zvezdalari. U partiyalar partiyalik roli yo'q, siyosiy roli yo'q. Kamoliddinda tahliliy roli yo'q. Hammasi nima? Endi men Kamoliddinni nimaning DXHning ofitseri, mayor dedim. Men bunda undan hech qanday dokazatelstvo yo'q. Men shunaqa eshitdim. O'shaning uchun buni seriozni qabul qilmanglar. O, kerak bo'lganda isbotlaydigan odamlar o'zlari isbotlaydi. Rasmlari bor odamlar. Menga u muhim emas. U chalg'itishi muhim, xalqni chalg'itishi. Menga Jahongir Muhammadni bilimli, bilimsizligi ham muhim emas. Men doim bilimli deyman, ya'ni aqlli, ilmli deyman. Lekin aqlliligidan jurnalistni halolligi va obyektivligi muhim. Men hatto olimlarni ham oldin aytardim, bu ratsional fikr generatori, ilmi muhim dedim. Keyin men yaqinda men adashdim deb aytdim. Ya'ni olimlar uchun ham eng muhimi uni vijdoni yoki bo'lmasa halolligi dedim. Ya'ni xalqni o'ylashi yo'q. Bo'lmasa chunki virus ishlab chiqarib, bomba ishlab chiqarib Nobel olayotganlar ham olim. Lekin insonni qirishni ishlar. O'shaning uchun demak bilim ham
hatto muhim emas. Kim bo'lish siyosat bilan shug'ullanganlar uchun uni ilmidan ham ko'ra uni halolligi muhim, millatparvar, elparvarligi muhim. Jurnalist uchun obyektiv bo'lishi, real voqelikni ko'rsatishi, chaqirtishi yomon narsa bu. Shuning uchun ham mana shu narsaga e'tibor beraylik. Birinchi o'rinda biz fosh qilaylik. Jahongir Muhammad halolmi yoki soxtami? Agar halol bo'lsa, nima uchun Mahmudjon Qo'chqorovni 3 ta komment ko'rinmay qoldi? Ko'rinayotgan bo'lsa, men kechirim so'rayman. Uzr, yong'irak uzr, men bag'ish etdimman, men sekingina. I'm sorry, Mr. Jahongir Muhammad deyman misol uchun. It's my fault. Demak, biz buni avvalambor o'sha Bobo Murod, Abdulla, boshqa hammasi. Demak, eng aqllilardan biri bu Jahongir Muhammad, o'shani fosh qilishdan boshlaymiz. Bu eng ko'pchilik ko'rishga ega bo'lgan nimalar bor, 2 million bu ozodlik, buni fosh qilamiz. Bobo Murod Abdulla, buni fosh qilamiz. Namozovni fosh qilganmiz. Endi nimachi? Xo'p, bilimlisi, eng aqlli bilimlisi bu Jahongir Muhammad ekan. Eng haloli kim degan xulosa matematik modeldagi Safar Urganchi. Safar Urganchi u qo'rqmasdan hamma narsani faktlarni olib chiqib, paqillatib, meni kerak bo'lsa sutka ber, mana shunaqa nima deysan deydi. Ko'ryapsizlarmi gap qo'yadi. Bunaqa jurnalistlar yo'q, qolgan jurnalistlar ulardan o'rnak olish kerak aslida. Ular ataylab ko'rmaslikka, eshitmaslikka, bilmaslikka oladi. Xo'p, ularda u siyosiy ekan, u inqilob qilaman deyapti ekan. Nima? Safar Urganchi. Men faqat ilmda ochiqsaman meni yopdi-ku. Demak, forsizm nafaqat hech qanaqa o'zgarish, hatto xalqning ilmli bo'lishiga ham qarshi. Men faqat til bo'yicha ilm bilan olib chiqdim, meni yopishni boshladi. Men uni keyin sababini qo'yladim. Bu siyosatda ekanligini aniqladim. Siyosatda nima qilib yaxshilash mumkin, to'g'ri yo'l, strategiya. Uni berdim, uni ham olmadi. Nima uchun olmaydi? Men o'sha korrupsioner kalamishlar uchun ham bu foydali, xalq uchun ham, millat uchun ham, hamma uchun, hech kimga zarar sochidan to'kib baribir olmadi. Keyin bildimki, bular fasizm ekan, fasizmni oqibatlari ekan. Mana gap qayerda. Nafaqat ular ilmsiz yo ilmliligi, ular umuman bu o'zbek millatini o'zlari bilan manfaatini umumiylik yo'qotgan chiqanaqa. Mana shundan boshlash kerak. Ya'ni milliy manfaatlardan kelib chiqib, real olimlarni ko'tarishimiz kerak. Soxtalar bilan Adiba Umirova yozdi. Meni kitobim 10 yildan beri chiqmayapti deydi-da endi shoira. Men bilmayman uni kitoblari qay darajada millatni ijtimoiy hayotini yoritadimi yo'q, chunki hamma shoirlar gulbulbullar. Endi u shoirani gapini o'qidimda aytdimki, sizning kitobingiz 10 yillar sarg'ayib ketdi, qo'lyozmalarim, kitoblarim deyapti endi. Sizning kitobingiz chiqmayapti. Meni olimning inqilobiy yagona inson tilining paydo bo'lishi bo'yicha yagona empirical, ilmiy empirical nazariyani eshitishmayapti-ku, yopishyapti-ku. Meni yuzim sarg'ayib ketdi-ku dedim. Endi o'shanchi sizlardan iltimos, tezroq fosh qilaylik. Agar Jahongir Muhammad halol bo'lsa, Mahmudjon Qo'chqorovga o'xshaganlarni fikrlaridan hech qanaqa qo'rqishga asos yo'q. Men agar haqorat qilayotgan bo'lsam, unda yopishim mumkin edi. Demak, halol emas. Halol emas degani, demak, boshqa orqasida boshqa nima bor. Agar halol emas bo'lsa, uni bilimliligi faqat zararga yuradi. Siz agar dushmaningiz bo'lsa, dushmaningiz bilimlisi yaxshimi, bilimsizi yaxshimi? Qurollangani yaxshimi? Texnologiyasi kuchlisi yaxshimi, kuchsizi yaxshimi? Bu texnologiya, fizika, matematika degan narsalar. Albatta, dushmaningiz bo'lsa, qurolsizi yaxshida. Matematikani bilsa, bilimli bo'lsa, u sizni juda ham oson chalg'itadi-da, sizni oson yengadi. O'shaning uchun oldin bizni do'stimizmi, dushmanimizmi, shuni bilib olish kerak. Halolmi, nimami? Ozodlikka ham tashladim. Ozodlikda ham ko'ringlar. Ozodlikka ham chiqmaydi nimalarim. Bobo Murodda ham, namoz normumunda ham juda ko'p. Umuman O'zbekistondagi raskurka qilinadigan kunuz, munuz, daryovuz, maryovuz, hattoki badiiy bir narsalarda ham chiqardi, unda ham yo'q bo'lib qoldi. Chunki axborot mafiyasi juda ham kuchli strukturalashgan, tashkillashtirilgan, katta resurslarga ega, moliyaviy, administrativ resurslarga ega, ular imkoniyatlarining hammasini afsuski real olimlarga, millatni iqtisodiyotini, ma'naviyatini, ilmini, obro'sini ko'taradigan ilmlarni to'sayaptida, soxtalarni, soxta muxolifat, soxta dindor,
soxtaligi gulbulbulchalarni raskrutka qilyapti. Demak, bular millat uchun do'st emas. Mana shundan kelib chiqishimiz kerak. Xayr salomat bo'linglar. Savollarni ko'raman hozir. Biroq qattan olyapsiz bunaqa gaplarni. O'zingiz ishonasizmi deyapti Temur Malik. Bu o'zim ishonmagan narsani men sizga ishontirib nima qilaman Temur Malik? Siz oldin ozgina ilm o'rganing. Oldin bitta-ikkita videolar ko'ring. Masalan, siz hech qachon maktabda fizika o'tkazmagansiz. Hozir fizikani 10-sinf sinib yo 9-sinf sinibga kiritib, domlaga aytyapsiz. Brat, qayerdan olgansiz bu bilimlarni? Aytganingizga ishonasizmi deyapti domlangizga. Ayog'ingizni olmashtirib olgansiz, partada o'tirib. Bor chiq nimadan deydi. Seni joying emas, sen bor serial ko'r deydi. Temur Malik. Bor serial ko'ring, o'sha Jahongir Muhammad Ozodlarni ko'rib tur, og'zingizni ochlib o'tiravering, siz bor bo'lsalar. Yana kimda nima gap? Yana Temur Malik ham qo'yib oladi otlarni. Menimcha troll bo'lsa kerak, rap troll. Chunki xalq ovozi, xalq fikri, vatanparvar, elparvar deganlar hammasi bu trollar. Demak, hech kim yozmadi. Demak, hech kim qiziqmabdi ham men o'sha kommentlarimga. Yoki bularning ichida yo'q. Men umid qilaman, yana so'raveraman, davom ettiraveraman. Men oxiriga yetaman. Kim xoin, kim halol, kim nima, xalq tomonida, kim korrupsionerlar tomonida. Mana shu muhim. Qolganlari u bilimli, bilimsizni chiroyli olib chiqadi, chiroyli joyda uni lavozimi, nimasi, tajribasi bizga kerak. Bu keyingi darajada. U samaradorligini oshiruvchi, ya'ni instrument xolos, bilimi ham boshqasi ham. Eng muhimi maqsadi. Maqsadi xalqni ozodlikka olib chiqib, fikrini ochishmi? Ya'ni to'g'ri, foydali, kerakli ilmlarni berishmi yoki chalg'ituvchi ilmlarni berishmi? Mana gap qayerda. Hamma salom berganlarga hali kimdir yozdi, salom bersa Aliga Messi o'zingiz deb yozdi. Men har doim chiqqanimda assalomu alaykum deyman. Assalomu alaykum deganimdan keyin u hammaga ketadi. Meni eshitganlar eshitadi. Demak, videoni eshitganlar menga komment yozyapti. Sizlar salom deb yozganlaring mendan keyin, demak, sizlarning aliklaring bo'ladi u. Kim bo'ling, men like qo'yaman. Like qo'ygan bo'lsam, ha, men oldim seni salomingizni yoki sizni salomingizni deganim bo'ladi. Uni menga kesatib, siz hatto salomga Aliga Messisiz degan gaplarni kerak emas. Agar men Jahongir Muhammadga o'xshab kommentlaringni ko'rinmaydigan qilsam, bloklasam, odda menga shunaqa desalaring bo'ladi. Lekin axborot mafiyasi menga qarshi kurashadi. O'shaning uchun meni podpischilarim ko'paymaydi. Masalan, o'sha ozodlikda 2 million podpischisi bor. O'shani 10% ko'rsa ham 200 ming ko'rish kerak. 20 ming ham ko'radi yo ko'rmaydi. Meniki bor yo'q 1.5 mingta, o'sha 1.5 mingta hammasi ko'radi. Chunki meni izlab topib rekomendatsiya orqali ilmli, ratsional fikrli deganlar, bir-biriga tashaganlar meni izlab topib ko'radi. O'shansiz o'sha meni podpischilarim bilan teppa-teng prosmotrlar soni. Faraz qiling, 2 milliontasi ham haqiqiy ozodlikni muxlislari bo'lsa 2 millionta ko'rish kerak. Hech bo'lmasa millionta, hech bo'lmasa 10 dadan bittasi ko'rsa ham 200 mingta ko'rish kerak. Nimaga unaqa bo'lmaydi? Chunki u axborot mafiyasini ishirishi orqali. Ya'ni reklama qiluvlar, raskrutka qiluvlar, hammani oldidan chiqiluvlar ozodlikka ozodlik. Keyin ha bo'pti deydi-da, podpiska bo'lib qo'yadi, uni qiziqmaydi ham. Chunki biladiki, podsознательно biladiki, bu hammasi yolg'on. Jahongir Muhammadda bo'limi ko'proq, chunki u aqlliroq, fikrlashi, nimasi juda ham chiroyli, lekin u muhim emas men uchun, yo sizlar uchun ham hatto. Uni kim tomonda ekanligi muhim, mana gap qo'yadi. Qolganlar ham shu. Masalan, Safar Urganchi konkret narsalarni olib chiqadi, lekin unda ham juda ko'p emaydi, chunki axborot mafiyasi uni yopishga harakat qiladi. Mana gap qayerda. Sizlar o'zlaring nima qilinglar? O'zlaring xulosa qilinglar. Men hammasini yozganman, faqat nimaga siz o'sha Safar Urganchiga degan bir xil emas fikrimiz. Men inqilobgacha bo'ladigan narsalar bor, o'shani qilaylik, ya'ni xalqni ilmini oshish kerak va ular tanlov qilish kerak. O'sha korrupsionerlar ham bilish kerak, ertaga dumbasidan osilishini bilib, o'zlari bilib o'sha rivojlanish formulasiga o'tish kerak. Inqilob qilishdan maqsad alini o'rniga valini qo'yish emas. Bu juda ham qiyin narsa, ya'ni bu inqilob faqat
zaruriy shart, yetarli shart emas aslida dedim. Agar yetarli shart bo'lsa, u zaruriy inqilob degan narsani shartami emas dedim. U baribir yo'qotishsiz bo'lmaydi. Endi odamlar aytayaptiki, "Ba, bular joyini bo'shatmaydi, ba, bularni supurib, mana menga kommentlarni o'qinglar. Bularni faqatgina inqilob yo'lini yo'q qilib, supurib tashlashimiz kerak" deya. Men buni qilinglar yo qilmanglar deb aytmayman hech qachon. Lekin bu yetarli emas. Undan keyin oldin hozir bilib olinglar. Xo'p, inqilob bo'ldi bugun deylik. Ertaga nima qilasizlar? Qaysi strategiyasi? Ta'limda nima qilish kerak? Makro iqtisodiyotda nima qilish kerak? Tilda nima qilish kerak? Qani o'sha fikrlar otish etganlar. Mahmudjondan qo'rqdan boshqa birontasi bormi? Yo'q. O'shuni men Alloh qulubga ham taklif qildim. Buni qabul qiling yo inkor qiling dedim. Uni ham qilmaydi, buni ham qilmaydi. Mana ko'ryapsizlarmi? Demak, u ham soxta. O'tgan yili o'sha registratsiya bo'lmagandan keyin olib chiqdi meni fikrlarimni birga bir qilib odamlar yozishdi. Postni pajar dedim. Yana hozir aytyapman. Sizlar qachongacha aldanasizlar? Aldanishga qarshi turishimiz kerak birinchi o'rinda. Tamom assalom. Demak, menga kommentlar tekshirdilarda menga javob yozdilar. Jahongir Muhammad, Ozon UZ, yana Ozon TV, yana bittasiga tashladim. Ha. Menimcha namozdonmi bunga? Ha, namozdonmi bunga menimcha. Yana kimgadir tashladim-da. Ko'rdilaringmi videoda? O'shanga nima sizlarda ko'rinyaptimi yo'qmi kommentlar? Mana shunaqa qilib biz bu empirical, ya'ni empirical o'z ko'zingiz bilan ko'rasiz, o'z ko'zingiz bilan ko'rib turib xulosa qilasiz. Ya'ni bu rost narsalarda bu empirical metodlar bilan o'zimizni ko'rgi, sezgi organlarimizdan, eshitish organlarimiz bilan, barmoqlarimiz bilan tekshirishimiz mumkin bo'lgan metod bu. U zo'r, Jahongir Muhammad zo'r, yo bunisi yomon, bunisi o'r deganlaringiz u kimnidir fikri, yo kitobda nimadir yozilgan degan kimnidir fikri. Siz o'zingiz ko'ring. Ha, mana qo'yganini ko'rdim. O'sha momentda tekshiring. Yo ko'rinmayapti. Ha, demak, Jahongir Muhammad ko'rinmaydi degan qo'yib. Demak, fikrdan qo'rqadilar. Demak, tushunarli. U kecha gap to'g'ri kelyapti, Mahmudjon Qo'chqorov. Demak, bir yil qilsaqda tanqid qilgani qayerdan bildi? Demak, Siddiqiy axborot agentligi axborot mafiyasini bilan bitta tili bo'lmasa qayerdan oladi ma'lumotni degan xulosalar hammasi bitta yig'ilasizlarda. Hammasini to'plab induktiv xulosa qilasizlar. Induktiv. Yoki bo'lmasa menga o'xshab deduktiv xulosa qilasizlar. Haligi aytdim-ku, nima utvrjdeniya xulosa. O'sha narsani o'zini o'zlarini fikrlaridan xulosa qilish mumkin. Konkret. Xayr, salomat bo'linglar. Demak, to'rtta odam ko'ryapti. Savollar yo'q ekan. Hech kimda hech qanaqa mega va media. Xo'p, M ega degan M ikkala qo'lingiz. Ikkala qo'lingizga ega bo'lsangiz mega bo'lar. Bitta qo'lingizga ega bo'lsangiz kam bo'ladi. M u olish. Agar ikkala qo'lingiz ham ishlamasa, K inkori bo'ladi, kam bo'ladi. Bitta qo'lingizda turgan narsa kam bo'ladi. Demak, ega bo'lish tushunarli o'zi ega. E bo'lishi eg bo'ladi agar pastga qarab boshi, ya'ni направленияga boshku, glaz, голова, globus, guala, gol dedim-ku. Главный bosh qayerga qarab o'sha kerak. G agar E bo'lsa, A joyisa o'sha ega, yer hamma narsaning egasi bo'ladi. Yerda yerga tushgan narsa yer egasi bo'ladi-da. Yerga E bo'ladi, G направляет qiladi A makonda. Demak, yerga hamma narsa tushadi, yer egasi. Demak, mega agar bo'lsa M, M o'sha ikkala qo'l. Ikkala qo'lingizga to'play olsangiz o'sha egalar, yerdagi narsalar u mega bo'ladi. Endi media degani ma qo'lda E bo'lishi, cho'zilishi D I A. Endi bundan bir nechta pragmatik ma'nolar keladi. Muhit degan ma'no keladi bu yerda. Chunki D to'liq I davomiylik A makon. Media degani bu muhit degan ma'no kelib chiqadi bundan. Tushunyapsizlarmi gap bu yerda? Media degani muhit. Masalan, unda nima? Multimedia nima? Multi degani M ikkala qo'lingizda ul joylashin qo'zg'almas TI barmoqlaringiz, ko'p barmoqlar multi degani. Demak, ko'p degani multi degani, media degani muhit degani. Ya'ni
ko'p muhit degani multimedia degan so'z ko'p muhit degani multi degani ko'p media muhit. Nimaga multimedia bilan nima aloqasi bor? Chunki multimedia bo'lganda unda ovoz bitta komponent, shakl ya'ni tasvir ikkinchi komponent, tekst uchinchi komponent, harakat to'rtinchi komponent. Ya'ni harakat, tasvir, ovoz, tekstlar bo'ladigan muhit bu ko'p degani, multi degani, media muhit degani. Tamom aslan. Multimedia ko'p muhit, ya'ni harakat, tovush, tasvir, tekstlar ishtirok etgan media, ya'ni muhit degani. Tamom aslan. Menimcha Azizbek Ergashevga javob berdim. Mega so'zini ham chiqardim, Azizbek. Xo'sh. Boshqa savollar yo'q. Brat qatdan oldingiz deya Temur Malik oldim o'rganish. Alif beni o'rganish. Ana, ona, nana degan so'zdan boshlang. Alif beni maktabda borganingizni eslaysizmi? Birinchi sinf o'quvchilari burningizni sharaq-sharaq qilib artgansa uzr endi. O'shanda ham sovuq bo'lgan bo'lishi mumkin, burningiz oqqan bo'lishi mumkin. Burningizni artib, nima qilib? Ana, ona, nana degandek odam ato, momo havo, daraxt, ilon, suvdan boshlaysiz. Ya'ni tabiiy, tizimli, takrorlanuvchi tovushlarni siz o'rganing. Yoki bizlar arifmetikani boshlang. 1 2 3 4 5 6 dan. Xolasangiz inglizcha, ice by dry 4 5 6 7 8 9 10. Yoki bo'lsa boshqa tillarda. Fors tilidami, Hebrew tilidami, ahad, shtan, shalosh, arba, hame, shesh qilib, yoki uno, dos, tres, cuatro, cinco deb turib, lotin tilida yoki ispan tilida. Yoki bo'lmasa, i, r deb turib, xitoy tilida. Lubo tilida son sanoqni o'rganing, farqi yo'q. Qaysi tilda o'rgansangiz, matematikani o'rganadigan bo'lsangiz, sanoq tilini o'rganish kerak bo'ladi. Tilni o'rganmoqchi bo'lsangiz, alfabetni o'rganishingiz bo'ladi. A, B, C, D'ni. Lekin bu hozir siz maktablarda o'rganayotgan narsa mohiyatini tushuntirmaydi. Misol uchun o't degan narsa nima desa, bittasi aytadi, o't bu o't, maysa deydi. Yana bittasi aytadi, bu o't yongan o't deydi. Bittasi aytadi, sakrab o't, bo'yingni engashtirib o't deydi. Desa, yo'q, u ham emas, buni ham emas deydi Mahmudjon Qutqon. Bu o degani o'zi alohida tovush, bu pasay degani qayd qilishdan olingan odam atoni, t degani bu daraxt t deb singan, demak undan kelib chiqqan qattiq, ya'ni tvyordiy, toq, yolg'iz, to'xtaydi, qimirlamaydi joyida. Bu hokazo shunaqa narsalar chiqaveradi degan. Demak, o't degani u pasaygan o't, demak maysa. Daraxt t-ku, daraxt t-ni u bo'lishi pasayishi yonganda bo'ladi o't, cho'q, olov. Demak, o't agar yonmasdan pasaygan bo'lsa, og'rigan bo'lsa, o'tin bo'ladi. In ichida-ku. Yoki bo'lsa bizni bo'yimiz ham daraxtga o'xshagan vertikal-ku. Demak, bizni tol deymiz-ku. O'l-o'l-o'l bo'lib turib, to'lirsangiz qopdi. Og'iz o'l, tol, to'la, to'ldi deysiz-ku. Tol degani ingliz tilida balandligi, bo'yi degani. Demak, o'sha t-ni pasayishi o't bo'ladi. Bir joydan o'tganingizda engashasiz-ku, sakraganingizni yoki g'ordan, eshikdan enga. Shunaqa qilib tushuntirsangiz, bu oson tushuniladi. Yo, hozirgi soxta olim tilchilar, o't degani bu amonimlar shakli bir xil, mazmuni har xil. Bu ma'nosi emas, dumbil, dumbil o'qituvchi. Hech qaysida bu til olimlarida ilm yo'qda bularda. Hali ham shuni maktabda o'rgatyapti. Mahmudjon Qo'shqorovni ilmini ol, dumbillab, finiyalardan pul sarflab bir narsalar qilmoqchi o'zlaricha. Bizni bobolarimiz o'shalarga hamma sivilizatsiyani, matematikani, taraqqiyotni bergan. Sivilizatsiya. Bular boshqalardan sotmoqchi, qimmat. Qiyin deydi yana. Bizni to'g'ri keladigan hech narsamiz yo'q. Na dini to'g'ri keladi, na geografiyasi o'rmon, dengizi ham to'g'ri kelmaydi. Nimasi to'g'ri keladi? Tili to'g'ri keladi. Fin tilini o'rganamiz. Ona tilini o'rganamiz, o'zbek tilini. Hech narsasi to'g'ri kelmaydi. Faqat to'g'ri keladigan narsasi ulardan olishimiz mumkin emas. O'qituvchi oyligini 10 barobar emas, 100 barobar oshirish kerak. 5-6 ming dollar qilish kerak. Xo'sh, bolalarni 15 taga tushirish kerak. Ularga bepul ovqat va o'quv qurollari bilan ta'minlash kerak.
o'qituv issiq bo'lishi kerak, ovqatli bo'lishi kerak, kam nima bo'lishi kerak, uyda ham o'sha sharoit bo'lishi kerak. Ana shundan boshqa narsa kerak emas. Bu PR qolgan, bu hammasi dumbasini ko'tarib chapaq cho'layapti, dub cha-cha-cha-cha qilib. U sharmandalar hammasi, birontasida bilim yo'q, birontasida fikr yo'q. Prezident mana 61 ta qildik nimalarni, vazirlarni desa ham o'tirib cha-cha-cha-cha-cha kutganib chapaq cho'ladi. Endi 30 taga qisqartir desa yana u chapaq cho'laveradi dumbillar. Bu sharmandalar, bir fikri yo'q. Ular fikr beradigan narsa, ular shakli, galstugi chiqma qiziq emas. Onun için halk bakmaydı onlardı. Onlardı doğru yolga, taraklat yolga fikirler ortada kuraşıp çıkış gerek. O zaman için minglap partiye bası. Bana Kırgızistan'da 190 tane partiye bakana kadar 21. yılı sentyabr statistikası göre. 190 tane, 290 tane şuna kadar. Bizde 290 da benim, 300 tane yakın partiye bakan. Bizde 1000 tane bası partiye. 1000 tane. O online partiyalarda registratsiya qilish qonun bilan belgilab qo'yilik. Hamma muhojir bo'lib ketdi. Asosiy faol o'rta yoshdagi fosislar tagiga yotmagan, fikri bor, millatparvar, birovni qo'liga qarab qolmaganlar chiqib ketdi, ishlab yuribdi. Ana shular ham partiya qismi millat ta'birini o'shalar nima qilsin belgiladi. O'shalar asosiy hozir o'sha deputatlarni ham boqyapti, o'sha siyosatchilarni ham boqyapti. Hech narsa bermaydi-ku ular. Ular non pishiradimi? Ular dehqonchilik qiladimi? Ular yo'l qiladimi? Faqat kostyum shim galstuk taqib olib o'rnidan turib chapaq chaladi. Bizga kerak emas, o'sha sharmandalar deydigan odam yo'q. Fikri yo'q hammasi, hammasi klanch, hammasi portli. Mana shundan boshlaylik. Xalq to'ydi, ertaga hammangni dumbangdan olsadi bu xalq. Ayab o'tirmaydi. Ya'ni o'sha Rim qoidalari ishga tushadi. Ya'ni qonunsizlikdan keyingi birinchi qadam demokratiya bo'lmaydi. Demokratiyaga sakra bo'lmaydi. Qonunsizlikdan birinchi qadam İptidai kanun bular. İptidai kanun bu canga can, kanga kan. Balasını öldürgen, balasını öldür. Hali ki, nümayda kamakta kıyna gelirdi, uçtaka kıyna. Mana şunaka bulardı. Yani, ki ondan ki, ki yenge baskı çıkıyordu. Ya koyular indi, biz Müslümanımız, ya biz nümayımız ki, adamımız ki, bunlarda nümayip, deyse, balasını öldürme, sen indi bu, balasını nümayip, deyip durup, sekin sekin, fikrlar chiqadi. Keyingi bosqichga chiqib qoladi. Bu g'arb tomosha qilib turadi bunaqa zelenoy haligi svetoy revolyutsiyalarni qilib qo'yib. Biladi u qachon pishganligini, xalq pishib turganligini bilib turadi. Shunday qo'yib beradi, keyin xalq keyin ibtidoiy qonun ishlashni boshlaydi. Lekin o'sha ibtidoiy qonun odamlar uchun adolatliroq bo'ladi qonunsizlikka nisbatan. Mana gap qayerda? Men o'sha shu faqat tahlil qilyapman xolos olib sifatida. Buni naqa bo'lsin, inqilob qilinglar, o'ldiringlar deganim yo'q. Odamlarning gapiga javob qilyapman. Siz chalg'ityapsiz, inqilob qilish kerak emas deyapsiz. Hech bo'lmasa xalaqit bermang deb yozyapti. Mana bugungi kommentlarda o'qinglar YouTube'dagi. Hech bo'lmasa xalaqit bermay turing, biz bilamiz nima qilish, inqilob qilamiz baribir deb yozyapti. Men aytapmanki, inqilob qilasan, keyin nima bo'ladi undan keyin? Oldin ungacha mana Mahmudjon Qo'chqorov fikrlarini tarqat. Ta'limda, tilda, iqtisodiyotda nima qilish kerakligi. U o'sha inqilob bo'ldi ham deylik, nima qilasizlar keyin? Ali noniga vali nima strategiya bormi? Strategiyamni xalq tanishtiringlar. Kommentlarni qo'yib tashlanglar hammaga. Balkim inqilob ham kerak bo'lmay qolar. Mana gap qayerda. Agar o'shanda ham bular o'ziga kelmasa, unda hech qanaqa boshqa o'zi iloji ham qolmaydi. U tashqaridan ham kutishyapti, uni ichkaridan ham. Shu narsaga unda inqilob bo'lardi, lekin baribir o'shanda ham Mahmudjon Qo'chqorov aytgan reformalarni qilishga majbur bo'ladi. Bizga unaqa shakl, dumbillar kerak emas, galstuk bilan kostyum shim kiygan, ichida kallasi bum-bum. Endi o'shalar kallasi bum-bum bo'lgani uchun xalq ilmli bo'lib ketyapti. Endi xalqda ham ilmi bo'lmasin, maktablarda ham o'qitmaylik deyapti, dumbillar. O'zi fan degani faqat uchta fan. U Sherzod Xon Qudratxo'jayev, fan degani science deydi ingliz tilida. Faqatgina uch dona maktablarda. Fizika, ximiya, biologiya. Qolgani fanmas, qolgani propaganda. Oldin marksizm, leninizm o'tgan bo'lsa, endi hozir forsizmni davom etyapti. Hali ham turkizm, turkologiyani o'tkazgan yo'q. Forsistlar bermayapti hali ham. O'zimizni tariximizni, tilimizni o'rganishga, Mahmudjon Qo'chqorov ilmlarini o'rganishga bergan yo'q. Forsizmni o'rganyapti maktablar. O'shalarni to'g'rilanglar. Oliy ta'limni jahon standartiga o'tkazinglar. Nimaga gapirmaysizlar, rektorlar? Bu rektorlarda ham ilm yo'q, ilmda ish yo'q ularda. Ratsional fikr yo'q, chunki maktabda o'qimaganda bular chiqmaydi.
Ko'pchilik sizni tushunmayotganiga sabab sizning yo'nalishingizni tushunmayapti. Siz alifboning boshidan tushuntirishga harakat qilyapsiz. Ya'ni ipidan ignasigacha chuqurroq tushunib olinglar demoqchisiz. Xalq chap panelashib, bilimsizlashib, qashshoqlashib ketgan. Biror kun tushunib qolar, hechdan ko'ra yaxshi deyapti Ahmad Ahmad. Bu teskari seleksiya bo'lar dedim-ku bu oldingi videomda, birinchi bu uchta video qildim-ku birinchisida. Ya'ni avloddan avlodga nima bo'lib o'sha haligi mashinasi uni xuddi hayvonlarni selektsiyasi, tabiiy tanlanishda tez tez yuradigan chopqur hayvonlar yengadi yoki bo'lsa saqlanib qoladi tabiatda, chunki sharoitlarga mos keladi, kuchli reaksiyasi tez. Lekin Lexus bunga o'sha narkoman haligi korrupsionerni bolasi Lexus uni xuddi tez yuritadigan narsada, ya'ni instrument. Lekin uni avlodiga uni Lexus degan gen o'tmaydi-ku. Narkoman, dangasa, ilimsiz degan gen o'tadi. Mana shunaqa bo'lib boraveradi. Mana gap bu yerda. Xo'p, xayr do'stlar, bo'lmasam sizlar bilan yana davom ettiramiz. Iltimos, tarqatinglar o'sha nimalarga asosiy kontent hosil qiluvchilarga, ya'ni muxolifat, ozodlik, BBC, Jahongir Muhammad, Normomin, yana kim bor bu yerda? Eltuz, yana kim bor? Daryo uz, Kun uz, mana shularga yozib tashlanglar, Mahmudjon Qo'chqorov, o'shalar bo'yicha men hamma sohada eng dolzarb masalalarda til, tarix, psixologiya, ta'lim, nima, makroiqtisodiyot yaxshilash, iqtisodiyot, siyosat, hamma dolzarb yo'nalishlarda men fikr berganman. O'sha kerak bo'lgan joylarni olib turib tashlanglar. Yo shundan shu bo'lsa mazmunini. Mahmudjon Qo'chqorov shunaqa deb iloji bo'lsa silkasini tag qilinglar. Tag qilish iloji bo'lsa o'zlaring tilinglarni yozinglarda meni kanalimni nomini Mahmudjon Qo'chqorov deb yozinglar. Nima deydi ekanlar? Siz nima deysiz deydi. Shuni tarqaladida, boshqacha yo'l yo'q. Qolganlar ham ko'radi u kommentlaringni. Reaksiya qiladi. Chunki meni yopyapti. Axborot mafiyasiga qarshi sizlar menga yordam bera olasiz. Men hech kim eshitmaydi, bor yo'g'i mana 10 bitta odam eshitadi. Nima degani bu? Yagona inson tilining kelib chiqishi, yagona ilmiy empirikal nazariyaning asosini avtorlikka chiqishini 10 bitta o'zbek ko'ryapti. Buni ham ichida xudo biladi nechta troll. O'shaning uchun do'stlar, bu juda ham achinarli. Xalq tushunishi uchun xalq oldin tanishi kerak. Xalq tanishi uchun axborot mafiyasini barierini yengib o'tish kerak. Uning uchun sizlar ham ishtirok etishlaring kerak. Ya'ni o'zlaringni kanallaringda repost qilinglar, boshqalarni nimasini kanaliga, shu bo'lmasa kommentiga yozinglar. Masalan, o'sha Dumbil axbor nima adabiyot va tili nimasini rektori bloklatgan meni. Hattoki Telegramda sizlar o'sha haligi matbuot xizmati bor, Tashdantu deydi-ku, Toshkent davlat Alisher Navoiyni Toshkent davlat tili o'zbek tili adabiyoti universitetini Telegram kanalida ham birinchi men break vaqtda yozdim, komment сразу blokladi. Sizlar ko'p bloklamaydi. Har bir yozsanglar reaksiya qilishga majbur bo'ladi. Yo o'sha yerda o'qiydigan student ukalaring, jiyanlaring bor. O'shalarga aytinglar, domlanga savol berchi mana shu narsani deb turib, Facebookdagi, YouTubedagi nimalarimda adresimni aytinglar, o'qituvchiga o'shandan savol bersin. Mana gap qayerda? Ya'ni Sherzodxon, eshiting. Science degani tan degani. Tanni perevod qilsangiz science bo'ladi. Amerika maktablarida science desangiz, men o'zim shundan perevodchilik qilaman, maktablarda ishlaganman. Fizika, kimya, biologiya tushuniladi. Uni tili matematika. Qolganlar fan emas. Demak, qolganlar olim ham emas. Boshqa olimlar yo'q. Fizika, kimya, biologiya shunga aloqador meditsina, boshqa olimlar yo'q. U siyosatdagilar, iqtisoddagilar, tarixdagilar bu olimlar emas. Ular propagandistlar. Tamom emas. Mayli do'stlar, salomat bo'linglar, xayr. Tarqatinglar, tarqatinglar, tarqatinglar. Men oxirgi iltimosim. Tarqatinglar do'stlar. 10-15 yilda Xitoy Amerikadan rivojlanib ketadimi? Hozir performatda bo'lyapti hamma narsa. Bu haqda alohida chiqish qilamiz, juda ham muhim. Dunyo performatda bo'lyapti. Endi bu oligarxat hammasi yo'q qilinadi. Xuddi 17 yil o'tgan 100 yil oldin boylar quloq qilingandek dunyo bo'yicha
oligarxatlar o'ldiriladi, o'ldirilmaydi, mollari musodara qilinadi. Endi ko'pincha mana xalq qo'llashini qilish uchun masalan Markaziy Osiyoda oligarxatlarni jazolashgan, xuddi Kaddafilar jazolagandek. Lekin bu narsa albatta bo'ladi, chunki bundan boshqa yo'l yo'q planetani saqlab qolish. Shu bilan birga Xitoyni chegaralash, Xitoy chegaralash ya'ni sharqni ekspansiyasini balansga olish loyihasi bu turkiylarga zimmasiga qo'ymoqchi, lekin fasistlar yo'q deyapti. Bular qirish kerak, qirish programmasiga kirgizib qo'yinglar bularni ham deyapti. Mana shu afsuski eng yomoni. Xayr salomat bo'linglar. Bu albatta meni fikrlarim, ishonchlaringiz shart emas. Meni de qo'limda konkretni o'sha dunyoni boshqarayotganlarni hujjatlari menda yo'q, lekin men tahlil qilib o'zimning fikrimda aytaman. Ya'ni bu olimning o'zining mushohadasi xolos. Yoki mana dokument, mana huquqiy dokumentlar, mana qaror, mana nomerli bir narsa deyish mumkin. U nomerli qarorlar bo'lsa ham ishlamaydi. Ishlayotgan narsa muhim. Qancha konstitutsiyalar, mana konstitutsiyada qonunlar deydi, ishlaydimi, ishlamaydi. Uni bayram qiladi, ishlaydimi, ishlamaydi. Mana gap bu yerda. Eng muhimi reallik, reallikka yaqinlashish kerak. Dunyoda nima bo'lyapti, nima bo'ladi, shunga qarab turib xulosa qilish kerak. Xayr salomat bo'linglar.